Va alaykum assalom. Hamma yaxshi keldim bolajonlar. Darsga tayyormisizlar? Bolalar, hoy bolalar. Labbay ustoz. Bog'dagi gullolalar. Jonimiz sizga fido. Hammangiz sog' omonmisiz? Albatta. Dars boshlashga tayyormisiz? Biz o'quvchi bo'lganmiz, o'qish uchun kelganmiz, ilm fanning bog'idan dur tergani kelganmiz. Juda yaxshi qaroqlarim, porlab turgan chiroqlarim. Sizga shunday savol bor. Vatan o'zi nimadir? U qayerdan boshlanadi? Vatan ostonadan boshlanadi. Vatan bu mening oilam. Vatan bu mening mahallam. Vatan bu mening maktabim. Vatan bu mening onam, uning so'zlari. Vatan bu mening otam, uning cheksiz mehri. Vatan bu bizning prezidentimiz. Vatan bu bizning sinfxonamiz. Vatan bizga onamiz allasidan, qonimizga, jonimizga singigan. Vatanga bo'lgan muhabbat, vatanga bo'lgan ishonch, sadoqatni biz kitob mutolaa qilish orqali mustahkamlab boramiz. Biz o'tgan darslarimizda kitob haqida juda chiroyli hikoyalar, maqollar va hikmatli so'zlar o'qigandik. Esingizdami? Takrorlash bilimlarning onasi. Hozir shu o'tgan darsimizni biz takrorlab olamiz. Kim boshlab beradi? O'rganar avval odob, kitob o'qigan bola yuzi bo'ladi oftob, kitob o'qigan bola. Kitob bilan bilog'i, o'quvchining o'rtog'i. Kitobdan yaxshi do'st yo'q. Kitob nur, ilm xazina. Kitob aql qayrog'i. Ilm ko'p, umr oz, keragini o'qi. Osmonlarda yurganlar, oldin zarar qilganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola o'qish aqkaptar, dunyolardan bexabar, yovuzlik topmay xabar, bolaga kitob bering. Aniq yo'lga kirmasdan, peshonaga urmasdan, kimdir pichoq bermasdan, bolaga kitob bering. Internet degan aydongoh, undan oqar zahar, dod-dumay ro'zi mashg'al, bolaga kitob bering. Kitob ko'zimizga nur, qalbimizga huzur bag'ishlaydi. Kitob siz va bizning eng yaqin va sodiq do'stimizdir. Agar eslaringda bo'lsa, biz kitob haqida juda ham chiroyli qo'shiq yodlagan edik. Hozir hammamiz birgalikda shu qo'shiqni kuylaymiz. Maylimi? Kitob insonning eng yaqin do'sti ekan. Demak, kitob o'qigan inson chamanzorga gullab yashnagan daraxtga o'xshaydi. Ilmsiz inson esa suvsiz sahroga, yaproqsiz daraxtga o'xshar ekan. Biz o'zimizni oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga, orzu niyatlarimizga erishish uchun albatta bolajonlarim kitob o'qishimiz kerak. Mana bugun biz sizlar bilan yangi mavzuyimizni boshlaymiz. Kasblar olamiga sayohat qilamiz. Mana shu doskamizda ilingan kasblarni siz ham egallay olasiz. Va buning uchun siz albatta kitob o'qishingiz kerak. Mana doskamizda turli xil kasb egalarini suratlar turibdi. Va men topshiriq bergan edim. Kasblar haqida ma'lumotlar olib kelinglar. She'rlar yodlab kelinglar degandim.
Topshirig'imni bajardilaringmi? Rahmat bolajonlarim, azizlarim. Buni bizga kim boshlab beradi? Marhamat Biloldan. O'qituvchi bilim bilan qalbni yoritadi, har so'zi hayotga yo'l ko'rsatadi, mehr bilan o'rgatadi, sabr bilan tarbiyalaydi, uning qo'llari kelajakni bezaydi. Mana hozir bolajonlar sinfimizga turli kasb egalari tashrif buyurishdi. Shu o'zlarining kasblari haqida bizga ma'lumot berishadi. Marhamat bizga Biloldan boshlab bering. O'qituvchi bilim bilan qalbni yoritadi, har so'zi hayotga yo'l ko'rsatadi, mehr bilan o'rgatadi, sabr bilan tarbiyalaydi, uning qo'llari kelajakni bezaydi. Yerga yaqin kelib bir kuni bulut samolarda tuproq yog'ib qor bo'ladi. Yomonlarning bolasi kim bilmadimi? Yaxshilarning bolasi shifokor bo'ladi. Dehqon mehnat bilan yerga mehr sochadi, har ulug'i ertangi kunni boy qiladi. Quyosh va yomg'ir bilan do'stlashadi, hosili bilan dunyoni oziqlantiradi. El yurtda tinchligi uchun tikan jonini qo'riqlaydi doim. Vatan shoni, politsiya sadoqatligi, mard o'g'lonlar tinch saqlaydi xalqning omonligini. Bog'bon gullarga mehr bilan qadr, har bog'ni rang-baranglik bilan bezar. Mehnat bilan hosilga hayot beradi, tabiatni go'zallik bilan yoritadi. Tikuvchining qo'lida ip seher, har naqshi yurakka yoqimli mehr, har tikilgan sex go'zallik bag'ishlar, uning hunari dunyoni bezar. Men kichkina oshpazman, oyimga yordamchiman, taomlar tayyorlayman, yog'li palov damlayman, yeganlar ko'p darmonda, yemaganlar armonda. Farrosh tozalaydi uy-joyini go'zal, har qadami mehnati go'zal, kuch sabr bilan ishini qiladi, har lahzasi tinchlik va nur sochadi. Tadbirkor mehnati bilan orzu yaratadi, har ishda donolik bilan yo'l ochadi, har g'oyasi muvaffaqiyatga yetaklar, har sa'y-harakati dunyoni boyitadi. O'tni o'chiradi, jasorat bilan hayotni saqlaydi, har lahzada olovni yengadi, qo'llari bilan umidni beradi, qalbga mehr bilan. Tog'li bilan yaratadi mo'jiza, har ishda mehr, sabr ko'rinadi, temir yog'och yoki matoni itoat, har mehnatda dunyoni go'zal qiladi. Men bo'lsam uchuvchi, samolarni quchuvchi, samolyotlar ilduan sen tomon uchun vatan. Mana bolajonlar, biz kasblar bilan biroz ma'lumotga ega bo'ldik. Mana doskamizda kim bu? Uchuvchi, Quruvchi, usta, tadbirkor, operator, bolalar, biz Tolmazorda yashaymiz. Tolmazorning xalqi qo'li gul, dehqon va qo'li shirin bog'bonlardan iborat. Biz dehqonlarning, bog'bonlarning farzandimiz. Mana shu yerda ko'rib turganingiz kasblarni egallash uchun ilm kerak, bilim kerak, kitob bilan do'stlashish kerak. Aziz bolajonlarim, siz qaysi kasbni egallashingizdan qat'iy nazar u sizning oilangizga, ota-onangizga, yaqinlaringizga, jamiyatimizga, el yurtimizga, xalqimizga foyda keltirsin. Sizlarni tanlagan kasblaringiz xayrli bo'lsin. Hammani o'zini orzu qilgan va erishmoqchi bo'lgan kasbini qalbiga muhrlab oladi. O'ylaymanki, sizlarni ham o'ylagan kasbingiz, orzu qilgan niyat maqsadingiz bor. Qani, kim kelajakda qaysi kasbni egallaydi? Marhamat. Prezident bo'laman. Prezident, doktor, futbolchi, uchuvchi, yashang, barakallah, yashasin, ofarin, balla, tish shifokori, yashasin, prezident, futbolchi, harbiy, mo'minaxon, ustoz, prezident, tadbirkor, harbiy,
Doktor. Barakalla. Ustoz. Ustoz. Doktor. Ko'z shifokor. Doktor. Asistent. Rassom. Melisa. Melisa. Usta. Bolalar, ular kelajakda usta bo'lar ekan. Kelajakda bu bolalarning umrini og'aylar, sizlarga chiroyli uylar qurib beradi Xudo xolasa. O'zbek adabiyotining yirik namoyandalaridan G'ofur G'ulom siz o'quvchilarga o'quvchiga esdalik she'rida shunday degan: Bo'lay desang bog'bon, yo vatanga posbon, yo osmonda uchuvchi, yo dengizda suzuvchi. Nimaki qilsang tilak, bariga o'qish kerak. O'quvchi sendan talab, maktabga bor ertalab. O'qib berib mehringni, qo'yib ko'ngil zehningni. Boltaboy va Muhayyoxon ustoz to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu ustozimiz nafaqat maktabimizda, o'quvchilar o'rtasida, pedagog xodimlar o'rtasida o'zini o'rniga, o'zini mavqeiga, o'zini bilim tajribasiga ega ustozlardan biri hisoblanadi. Bu ustozimizni nafaqat maktabimizda, tumanimizda, viloyat bosqichlarida o'tkaziladigan fan olimpiadalarida, turli ta'lim sohasida o'tkaziladigan tadbirlarda, olimpiadalarda faol ishtirok etib keladi. Bu ustozimiz hozirgi kunda oliy toifali ustozlardan biri hisoblanadi. Maktabimizda bu ustoz tomonidan bu ustoz bilim bergan o'quvchilar hozirgi kunda kelib o'zi bilan birgalikda shu yerda mahallamiz, shu mahallamizning o'quvchi yoshlariga bilim berib kelayotgan shogirdlari bir qator. Bularni sanab o'tsak ham bo'ladi. Bu ustozni o'zi o'qitgan shogirdlari hozirgi kunda kelib o'zi bilan birgalikda yelka-melka turib shu jamoada shu 26-maktabda birga ish faoliyatini olib boryapti. Bu Muhayyoxon ustoz to'g'risida gapiradigan bo'lsak, o'ta ham gaplar ko'p. Bu ustozni kelayotgan kelgusidagi ishlariga omad tilaymiz, rivoj tilaymiz. Yana bizga o'sha o'quvchi yoshlarimizga o'sib ketayotgan kelajak avlodga chiroyli kadrlarda, chiroyli o'quvchi yoshlarida yetkazib berishida hali ko'p mehnatlari sinadi. Ishlariga rivoj tilaymiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Absattarova Aziza, 26-maktabning 1-sinf o'quvchisi, Mansurova Shaydoning onasi bo'laman. Biz shu maktabning yaqinida harbiy shaharchada turamiz. Samarqand viloyatidan kelganmiz. Biz qizimni 1-sinfga qadam qo'yar ekan, maktab yaxshi maktab va kuchli pedagog qidira boshladik va shu maktabni eng yaxshi maktab deb bildik. Qizimni shu maktabga berdim. Ustozlari Baltabayeva Muhayyo ustoz. U kishi juda ham mehribon, bolalarga bilimiga juda ham e'tibor beradi. Qizim shu o'qituvchini qo'liga keldi va maktabga qiziqa boshladi. Oldin unaqa qiziqmasdi. Matematika, informatika va chet ellarni ham yaxshi o'zlashtirib boshladi. Biz shu maktabga qizimizni berganimizdan hech ham afsuslanmaymiz. 26-maktab juda ham chiroyli, xonalari keng, yorug' va shinam, gullar bilan bezatilgan. Biz shu maktabga berganimizdan afsuslanmaymiz. Men 26-maktab boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi Komilova Sayyora Abdurahmonovna, hamkasbim Boltaboy va Muhayyoxon haqida o'z fikrlarimni bildirib o'tmoqchiman. Muhayyoxon jamoada inson sifatida mehribon, samimiy va dilkash ustoz. Kasbiy mahoratlariga to'xtaladigan bo'lsak, ustozning har bir darslari interaktiv metodlar asosida o'tadi. Har yili ko'plab ochiq darslar va tadbirlar tashkillaydi. Yuqori sinf o'quvchilari esa o'zining tuman hamda viloyat bosqichidagi olimpiadalarda yuqori o'rinlari bilan barchamizga namuna bo'lib kelmoqda. Bitirgan o'quvchilari jamiyatning turli jabhalarida yuqori lavozimlarda faoliyat olib bormoqda. Ustozni hammamiz hurmat qilamiz, kelajakdagi ishlariga omad tilaymiz. Men Mahmudov Nuriddin O'ktamovich 26-maktab direktor o'rinbosari lavozimida ishlab kelmoqdaman. 1997-yilda aynan mana shu maktabni 1-sinfiga qabul qilinganman. Birinchi ustozim Muhayyoxon Boltaboyeva bo'lgan. Ustoz bizga savodimizni chiqarishdan tashqari inson uchun hayotda kerak bo'ladigan eng yaxshi insoniy fazilatlarni o'rgatgan, ota-onani hurmat qilish, vatanni sevish, do'stlik, mehr. Ustozimiz bir gapi bo'lardi, insonning eng yaxshi haqiqiy do'sti bu kitob, bilim deb o'rgatgan. Shu sababli
mana shu ustozga havas qilib o'qituvchilik kasbini tanlaganman. Hozirda o'zim Farg'ona shahrida aynan tumandan ancha olisda yashasam ham farzandimni Biloldinni mana shu ustozga qo'liga topshirganman, taqdirini ishonib, sababi ustozni pedagogik mahorati hamda insoniylik xislatlariga ishonaman. Ustozga ishlarida omad, muvaffaqiyat tilayman. Ustoz bir umr siz oldingizda qo'lim ko'ksin. Men Boltaboyeva Muhayyoxon nishonimdan 1999-yildan buyon mana shu maktabda boshlang'ich ta'lim fani ustozi sifatida o'z faoliyatimni boshlaganman. Mana shu yillar davomida ham qishloqlarimizning farzandlarini yangi innovatsion g'oyalar, yangi metodikalar orqali bilimlar berib, ta'lim tarbiyalarini mustahkamlashda charchamay, sabr-toqat va mahorat, matonat bilan ishlab kelmoqdaman. Biz ustozlar uchun muhtaram prezidentimiz juda katta imkoniyatlar yaratib berdi. Mana shu imkoniyatlarga biz ustozlar labbay deb javob berishimiz va ta'lim sifatini oshirishimiz kerak. Yana shuni aytib o'tmoqchimanki, bugungi boshlang'ich eng yaxshi boshlang'ich sinf ustozi ko'rik tanlovini tashkillab bergan Farg'ona viloyati maktabgacha va maktab bo'limi boshqarmasi boshlig'i Dolimov ustozga ham o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Mana shu tashabbus bizga yangicha kuch, yangicha g'ayrat, yangicha motivatsiya oldik. Xudo xolasa biz bundan keyingi ish faoliyatimizda bundan da g'ayratli, bundan ham shijoat bilan, bundan ham bir kuchga to'lib mana shu xalqimizning farzandlariga to'g'ri, chiroyli ta'lim tarbiya berishda hormay olmay astoydil ishlaymiz deb va'da beraman. Va yana shuni o'ylaymanki, hozirda men arab tili va ingliz tilini mukammal o'rganyapman. Agar sharoit bo'lsa, mana shu fanlarni o'zimning farzandlarimga, mana shu ta'lim berayotgan farzandlarimga ham o'rgatmoqchiman. Chunki til bilgan el biladi. Maktabimizda bizga chiroyli sharoitlarni yaratib berayotgan maktabimiz rahbari Baxtiyorjon Asadullayevga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bizni juda ham chiroyli hurmat qiladi. Biz ham bu insonni hurmat qilamiz. Shu insonning rahbarligini ostida biz juda ham ko'p yutuqlarga erishdik. Mana shunday chiroyli binoni tashabbusli budjet loyihasida 2023-yilda yutib oldik. 2024-yilda ochiq sport maydonini qo'lga kiritdik shu loyiha asosida. Va hozirda mana shu o'quv yilimizni oxirida bizni bir qavatli eski binoyimiz bor. Shu binoni yangi 600 o'rinli juda ham chiroyli, muhtasham, xudo xolasa bino qurilib egallaydi. Bu ham bo'lsa maktabimizga, farzandlarimizga eng katta yutuq deb o'ylayman. Men maktabimni va jamoadoshlarimni juda ham yaxshi ko'raman. Chunki bizning jamoamiz eng ahil va inoq jamoa. Hech qachon maktab uchun, maktabni biror bir ishi uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib ishlaganmiz. Men mana shu 26-maktabda ishlayotganimdan faxrlanaman va doim baxt hissini tuyaman.